biz katta sarlaf qo'yib qo'yganmiz. Madora ketsa dunyo neft bozori sinadi degan. Ha, mana shunga ham bir endi bir spravka berish. Bu alohida, ya'ni qanday Madora neft bozorini ushlab turdi? Ha, endi mana qarangda, hozir mana Madora ketib, ha, Edmondo Gonsales hokimiyatga keladigan bo'lsa, nima yuz beradi? Sanksiyalar masalasida yengillik bo'ladimi? 650 ta sanksiya yechiladi. Shunda bitta prezident almashish bilan g'arb sanksiyalarni yechib tashlaydi. Ha, bu haligiku, demokratku bu. Bu ma'lumlar chaqiradi yana. Keling deydi mana BP, Exxon Mobil haydab yuborganlar hammasini chaqirib, mana mulkingiz egalik qiling, mana halollab nima qiling. Biz mana soliqlarimiz bor, soliqlar to'lab tursangiz bo'ldi deydi. Va garantiyalar bersa, garantiyalar bersa, sanksiyalar yechilsa, ya'ni ishontira olsa. Ha, bular kelib, yo'q, endi albatta keladi bular. Bular haligi ishi shu-ku o'zi. Shuhratga, shu joyda. Men sizni bo'lishga majburman. Endi men ishontira olsa deyotganim, shuhratga 99-yil Venesuela xalqini o'zi ularni chiqishtirmagan degan joyi ham bor-ku. Shunga endi ular uni ham o'ylamaydimi deyman. Ertaga kelasanda yana bu xalq yana bir potaxa bilan seni chiqarib yuboradi. Aslida o'zi prezident qildi. Lekin shu prezident shu xalq sayladi. Ha, prezident xalq. Ya'ni xalq bunchalik bo'lib ketishini bilmagan. Yo'q, xalq mana xalq hamma joyda, o'sha latinlarda ham, Yevropadan tashqari, ha, mana shu yerdagi iqtisodiy munosabatlar postindustrial davrga o'tib ketmagan hamma jamiyatlarda stereotiplar bilan fikrlaydi. Va stereotiplar juda sodda, oson. Hozirgiday mana biz ham deydi-ku, nimaga deydi bu O'zbekistonni gaz bilan neftini boshqalar kelib egallab olibdi deydi. Bor-ku shunaqa fikr, to'g'rimi? Mana siz 4 soat leksiya o'qing, baribir tushunmaydi shu narsani. Uni mana bu stereotiplarni fikrlaydigan odamlarda ular iqtisodiy bilimlari yo'q, dunyo iqtisodi qanday ishlashini ularda tushunish imkoniyati yo'q. Ular faqat bir narsa biladi. Mana shu O'zbekistondan chiqyaptimi shu narsa? Ha? Bu O'zbekistonniki bo'lishi kerak. Lekin xususiy tadbirkor bu yerga pul kiritdi, investitsiya qildi, qancha risk qildi. Endi qonun bo'yicha bu endi O'zbekistonning mulki emas. Qonun bo'yicha bu uning mulki. U endi faqat soliq to'lash kerak. Bo'lmasa natsionalizatsiya. Bo'lmasa tortib olishimiz kerak. Bu yomon. Tortib olsak, dabdalasini chiqaramiz keyin. Chunki har safar bu bitta joyda emas, hamma joyda, Afrikada ham xuddi shunday, Latin Amerikasida ham xuddi shunday, boshqa joyda ham bir xil ssenariy bo'yicha bo'ladi, tortib olinadi-dagi xarob qilinadi keyin. Chunki uni keyin davlat boshqarib boshlaydi, davlat. Demak, xalqning moliyaviy savodxonligini oshirish kerak. Ha, mana shu kapitalistik munosabatlarning shu haligi ildizi, fundamenti qanday, prinsiplari qanday, shularni endi anglab yetishimiz kerak. 70 yil sovet davridan chiqqan odamlarga bu qiyin, oson bo'lmaydi. Masalan, o'zimiz, mana men olganda sizdan yosh avlod hisoblanaman. Lekin orada jahlim chiqib o'tiradi meni ham. Nega AQSh uni ichiga aralashadi? Nega bu bunday? Nega bu bunday? Nega desa, chunki sovet davrida o'qib katta bo'lgan. Endi AQSh aralashishni sababi kompaniyalar hammasi AQShniki. Ha, endi bu tabiiy. Mana bu tabiiy. Hammasi Chevron, mana AQShniki. AQShning kamida ulushi bor. British Petroleum, Britaniya va Amerikaniki, Exxon Mobil ham xuddi shunaqa. AQSh bundan bevosita manfaatdor. Endi Shuhrat aka. Boyigi joydan yana boshlaymiz. Ya'ni Gans agar o'sha Gonsalesmi boshqasimi agar prezident bo'lsa Maduro'dan boshqa sanksiyalar yechiladi. Neft bozoriga nima aloqasi bor? Ha, endi qarang, eng qiziq endi yetib kelyapmiz eng qiziq nimalarga. Neft bozorida mana xalqaro mana shu haligi neftni prognozlash nimasi bor, agentligi bor. Shu ozgina xatolik bilan har doim to'g'ri prognozlar beradi. O'tgan yili uchun sal adashib ketdi. Mana 23-yilda 24-ni prognozlaganda aytuvdiki 70 atrofida bo'ladi deydi. Endi bu 80larga chiqib ketdi. To'g'ri, hozir shu ramkada turibdi-yu, lekin bir ozgina adashib ketdi. Lekin umumiy bir 10 yilligini olsangiz, prognozlar to'g'ri chiqadi. Bular prognoz beryapti. 25-yili neftning narxi $55 bo'ladi barrelga deyapti. $55. Hozir mana 80 ga yaqin deyapmiz-ku. 25-yili
bu juda avtoritetni nima tashkilot prognoz berishcha 55 dollar bo'ladi va keyin o'zlarining argumentlarini aytayapti. Mana eng katta neftni iste'mol qiladigan Xitoy Xalq Respublikasida hozir biz 6 oylik yakunini qildik. 4.7 o'sdi yayim deb, ha? O'tgan yilga qaraganda tushib ketdi, to'g'rimi? 25-yil esa 4% atrofida deb prognoz qilinyapti. Ya'ni tushib boryapti. Ha, demak, mana shu bitta Xitoy emas, mana shu ko'p shu sanoatlashgan katta-katta davlatlardagi real iqtisodiy ahvol bu yilga qaraganda ozgina yomonroq bo'ladi. Bu degani neftga nisbatan ehtiyoj sal pasayadi. Shundan kelib chiqib, demak 55 dollar deb baholanyapti. Endi o'zi shunchaga tushib ketyapti. Ertaga Venesueladan mana bu Edmondo Gonsales prezident bo'lib, sanksiyalar 651 ta sanksiya yechib yuboriladigan bo'lsa, neftning narxi 40 dollar bo'lib qolishi mumkin. Ha, bu hozir Venesuelani hisobga olmaganda 55. Albatta. Bu o'sha haligi fundamental indikatorlarga qarab, bu bir vaqtlar 100 dan oshiq yurgan neftning narximi? Ha. Barrel 2007-yil 147 dollar edi. Neft dollarlar. Ha, o'sha paytda. Mana shu 22-yil 109 oy 120 dollardan tushmay turdi. 22-yil. Aytdik-ku mana Rossiya haligi sanksiyalarga parvo qilmayapti. Har kuni 1 milliard dollar foyda oldi o'shanda Rossiya. 22-yil. Mana endi o'sha 22-yil bir barrel neft 9 oy 120 dollardan tushmagan neft hozir 25-yil prognozlanyapti 55 dollar bo'ladi deb. Endi agar Venesuelada vaziyat o'zgarsa, u qanchaga tushib ketishi mumkin? 40 dollar bo'lishi mumkin, 45 dollar bo'lishi mumkin. Nimaga u neft hozir neft sotilmayapti Venesuelani deyarli? Ha, endi bu aytdik-ku, hamma hali buloqlar yopilyapti, haydab yubordi mutaxassislarni, tortib oldi, natsionalizatsiya qildi. Endi mana bu Edmondo kelsa, yana chaqiradi. Kelinglar, olinglar mulklarni. Va neft bozoriga yangi partiya chiqishni boshlaydi. Ha, u ular keladi, mutaxassislar ochadi, ta'mirlaydi, nimani qazib olishni ko'paytiradi. Va shak shubhasiz 25-yilni balkim o'rtalariga borib yoki sal oxirroqqa borib, Venesuela hozirgi 900 ming barreldan bemalol 3 million kunlik qazib olish 3 million barrelgacha ko'tarishi mumkin. Demak, bugun Saudiya Arabistoni 11 dedingizmi? 11 million barrel. Rossiya 9. 9.192. Bu demak 3 ga chiqish ehtimoli bor. Ha, lekin bu birdaniga dunyo neft bozorida profitsitni tashkil qiladi, Profitsit yuz beradi. Ya'ni ko'payib ketadi neft. Ko'payib ketadi, albatta. Endi bozor qonuni talab va taklif qonuni. Ya'ni taklif ko'payib ketsa, albatta nima tushadi? Qarang. Amerikaga bundan nima foyda? Masalan, neft narxi tushib ketishdan Amerikaga foydami shunda hozir? Yo'q, endi neftni o'zi ham qazib chiqarar ekan-ku deyman de Amerika, ya'ni juda ham bunaqa volatillik unga foyda berarmikan Amerikaga deyman. Masalan, bu gapdan keyin o'ylayman, Maduro'ning turishi Amerikaga ham sal foydali bo'lib qolmaydimi deyman. Maduro'ning turishi Rossiyaga foyda. Maduro'ning turishi. Ha, Maduro Rossiyaga foyda. Ha. Maduro chunki Rossiyani, nafaqat Rossiyani, umuman olganda hamma neft qazuvchilarga yomon bu. Saudiyaga ham yomon, OPEC'ga ham yomon. Ironga ham, Iroqqa ham yomon. Bitta mana masalan bizlar bir bozorda 5 kishi pomidor sotib o'tirgan bo'lsak, 6-chi qo'y. 6-chi keladi-da, lekin uni pomidori hammamizdan sifati va zo'r bo'lsa qanday? Bozorimiz berib qo'yamiz-ku, bo'lishamiz u bilan. Demak, hozirgi vaziyat shunday taxminan. Ha, xuddi shunaqangi. Agarda mana shu janob Gonsales ertaga yutib chiqadigan bo'lsa yoki saylovlar qayta ko'riladigan bo'lsa, juda katta ehtimol bilan bu mana shu haydab yuborilgan hamma transmillik kompaniyalarni energetika bo'yicha qaytaradi. Ular keladidagi mana shu neftni nimasini ko'paytiradi, qazib olishni ko'paytiradi. Natijada neft profitsiti bo'ladi nimada? Dunyoda. Shuning uchun ham mana Salohxon to'g'ri qo'yibsizlar o'zingiz.